Assalomu alaykum aziz viloyatimiz fuqarolari, viloyatimizdagi hurmatli otaxon onaxonlar, aziz yoshlar va barcha oynay jahon qarshisida bizlarning murojaatimizni ko'rib turgan viloyatimiz aholisi. Bugungi murojaatimiz Farg'ona viloyat hokimligi, viloyatimiz faollari, viloyatimizdagi xalq deputatlari kengashining deputatlari, viloyatimizdagi Oliy Majlis Senatining a'zolari tomonidan eng katta tashvishlanarli holat, ya'ni aholi o'rtasida mana shu koronavirus infeksiyasini ko'payib ketishi va bu infeksiyani yuqtirish bilan bog'liq holatlar har kuni sodir bo'layotganligi bizni juda katta tashvishga solmoqda. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev video selektor majlisida barcha rahbarlarga, jumladan xalqimizga, fuqarolarimizga, katta kichik barchaga murojaat bilan yana bir bor koronavirus infeksiyasini tarqalishini oldini olish bo'yicha karantin qoidalariga amal qilish kerakligini, tibbiyot xodimlarining tavsiyalariga quloq solish kerakligini va mamlakatimizda qabul qilingan qonunlarga asosan bugungi kunda ushbu pandemiyani ko'payib ketish holatlarini oldini olish bo'yicha barcha fuqarolar birdek mas'ul ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Shuning uchun ham viloyatimiz aholisiga murojaatimiz: aziz otaxon onaxonlar, hurmatli oila boshliqlari, oila bekalari, aziz ota-onalar, birinchi navbatda hozir ko'cha-ko'yda ko'ryapmiz yoshlarimiz, farzandlarimiz, o'g'il-qizlarimiz maxsus niqobsiz yoki mana shu maskasiz harakatlanishyapti. Eng birinchi masala, har bir farzandning sog'lig'i ota-ona uchun bu aziz. Har bir farzandning sog'-salomat o'sib, ulg'ayib voyaga yetish uchun ota-ona mas'ul ekanligini hech qachon unutib qo'ymaylik. Yana katta tashvishga solayotgan bizni bu masala bugun viloyatimiz aholi orasida mana shu tibbiyot xodimlarini, ya'ni shifokorlarni tavsiyalariga amal qilmasdan joylarda ko'pchilik fuqarolar tomonidan yig'ilib yoki bo'lmasa bir-birlariga masofani saqlamasdan bir-birlari bilan yaqin munosabatda bo'lishlari, yaqin aloqada bo'lishlari, yaqin masofada turib suhbatlashishlari bugun bizlarni juda katta tashvishga solyapti. Bilasizlar, ushbu kasallik butun jahon bo'yicha yer kurrasi zaminida 12 million kishidan oshiq fuqarolar, demak, ushbu kasallik bilan zararlandi va bugungi kunda birgina O'zbekiston Respublikamizda ham mana shu kasallikni yuqtirib olgan fuqarolarning soni 12,5 mingdan oshib ketdi. Eng og'ir holat 53 ta fuqaro O'zbekiston Respublikamiz bo'yicha hayotdan ko'z yumdi. Farg'ona viloyatida ham bitta fuqaroyimiz Yozavon tumanida yashab istiqomat qilgan fuqaroyimiz hayotdan ko'z yumdi. Ushbu kasallikdan saqlanishni birdan bir yo'li bu karantin qoidalariga amal qilish. Karantin qoidalariga amal qilishda bu o'zini yakkalash. Karantin qoidalariga amal qilishda mana shu tibbiy niqoblardan foydalanish va bu karantin qoidalariga amal qilishda, demak, belgilangan mana shu jamoatchilik joylarida va boshqa hududlarda o'zini yurish-turishini to'g'ri munosabatda bo'lishi bilan belgilab olsak, biz o'ylaymizki, bu kasallikda albatta biz birgalikda xalqimiz bilan, fuqarolarimiz bilan yengib o'tamiz. Yana bir masala, joriy yil 10 iyuldan 1 avgustgacha karantin tartib qoidalari, demak, kuchaytirildi. Jamoatchilik transportlari to'xtatildi. Ko'chalarda shaxsiy avtomashinalarda harakatlanish cheklandi. Buyum bozorlari, yirik savdo majmualari, demak, vaqtinchalik bekitildi va umuman olganda ko'chada, jamoatchilik joylarida tibbiy maskasiz harakatlanish
Demek taqiqlab qo'yildi. Hurmatli Farg'ona viloyatimiz fuqarolari. Sizlardan iltimos qilib so'raymiz. Avvalo o'zimizni, farzandlarimizni, oilamizni sog'liq salomatchiligi uchun tibbiyot xodimlarining tavsiyasiga amal qilaylik va karantin qoidalarida yurish-turish tartib qoidalariga to'liq rioya etaylik. Hozir ham kech emas. Bugungi har bir daqiqa g'animat. Agar bu kasallik menga yuqmaydi yoki menga ta'sir qilmaydi desak, juda katta xato qilgan bo'lamiz. Faqatgina oddiy masala. Shu karantin tartib qoidalariga bo'ysunish va karantin tartib qoidalariga muvofiq shifokorlarimiz, tibbiyot xodimlarining bergan tavsiyalariga amal qilib, mana shu tibbiy niqob bilan harakatlanish. Uyda bo'lamizmi? Ko'chada bo'lamizmi? Mahalla ko'yda bo'lamizmi? Ishxonamizda bo'lamizmi? Qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar. Mana shu tibbiy niqob bizda eng katta asosiy ushbu kasallikdan saqlab qoladigan vosita hisoblanadi. Karantin tartib qoidalariga rioya qilaylik. Karantin tartib qoidalarini buzmaylik. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning qabul qilgan qaror va farmonlariga muvofiq karantin vaqtida ijtimoiy himoyaga muhtoj aholimizga beminnat yordamlar ko'rsatiladi. Shuning bilan birgalikda karantin vaqtida barcha imtiyozlar tadbirkorlarimizga va boshqa bir qator korxona tashkilotlarimizga yana beriladi. Buni esimizdan chiqarmaylik. Eng asosiy masala karantin tartib qoidalariga amal qilsak, o'zimizni, oilamizni, mahalla ko'yimizni, hammamizni ushbu kasallikdan saqlagan bo'lamiz. Yana bir bor iltimos qilib so'raymiz.